Assalomu alaykum ustozlar. Demak, bugun qanday qilib ish rejani kundalik.com saytiga kiritishni ko'rib o'tamiz. Demak, birinchi qiladigan ishimiz Google Chrome'ga yoki Google'ga kirib olganimizdan keyin kundalik.com deb terish bo'ladi, ya'ni saytga kirib olish. Undan keyin mana shu oyna chiqqanda bizda kirishni tanlaymiz. Xo'sh, men bu yerda o'zim login parollarim terib qo'yilgan. Sizlar o'zlaringizga berilgan loginni va o'zlaringizga berilgan o'zlaringiz qo'ygan parolni kiritasizlar. Tizimga kiring. Xo'p. Mana shu oyna, demak, bizga eng ko'p kerak bo'ladigan oynalardan bittasi. Xo'sh, mana ta'lim menyusida turibmiz. Ta'lim menyusidan kerakli sinfni tanlab, mana misol uchun 9B informatikadan darsim bor. Demak, kirgandan keyin jurnal va dars rejasi. Jurnal va dars rejasi chiqadi. Xo'p, biz Excel faylga uni tayyorlab olgan bo'lishimiz kerak dars rejasini. Xo'p, mana dars rejasiga bo'lsamiz. Bu yerda dars rejasiga kirganimizdan keyin import degan joyi bor. Mana. Xo'p. Importni tanlaymiz. Bu yerda faylni ko'rsatishimiz kerak, ya'ni qayerda joylashgan. Yuklash degan tugmani bosamiz va mana 4-chorak 9-sinf formatiga mana shu faylni belgilayman. Xo'p, Excel faylni o'zini ochib ko'rsatadigan bo'lsam, bu yerda eng yuqori qismidagi ustunga e'tibor qilinglar, mana dars raqami, dars mavzusi, keyingi dars uchun berilgan narsalar bor. Agar hamma internetdan olibsizlar. Internetdan olgan vaqtlaringiz mana shu narsasi bo'lmasligi mumkin. Ana shu narsa, demak, birinchisida mavzu ketgan bo'lsa, birinchi satr degan narsani ana shuni belgilab qo'yishlaringiz kerak. Birinchi satrda ustun nomlari mavjud bo'lsa, mana dars raqami, mana shu narsalar mavjud bo'lsa, ustun nomi bo'lishi kerak yoki agar o'sha bo'lmasa, to'g'ri darslar mavzulari boshlanib ketgan bo'lsa, satrdagi ma'lumotlarni belgilashlaringiz kerak bo'ladi. Hozirgi mandaki holat bo'yicha ustun nomi berilgan. Mana ustun nomi. Ustun nomi berilgani uchun shuni tanladim. Keyingi qadam. Bu yerda dars rejasining parametrlari, qaysi o'quv yili uchun, qaysi sinf uchun va o'quv guruhi agar 2ga bo'linadigan bo'lsa, sinfingizni o'sha guruhingiz bu yerda ko'rinadi. Aks holda mana butun sinf deb turadi. Xo'p, 4-chorak o'quv davri uchun, qaysi chorak uchun dars rejasini kiritib o'sha narsani ko'rsatishingiz kerak. Endi mana bu dars raqami siz shart emas belgilash. Mayli, dars raqami belgilanadi. Xo'p, keyingisi dars mavzusi bo'ladi, keyingisi esa uyga vazifa bo'ladi. Qizil ko'rinishdan yashil ko'rinishga keltirib olasiz. Bizaga asosiy mana shu ikkitasi o'zi aslida. Mana bu dars mavzusi va keyingi dars vazifasi biz uchun eng asosiy narsalar ana shu ikkalasi. Xo'p, keyingi qadam bosganimizda ma'lumotlarni tekshirish oynasi chiqadi va ma'lumotlarni tekshirishda biz e'tibor qilishimiz kerak bo'lgan narsalar mavzuni yana bir bor solishtirib ko'ramiz. Haqiqatan to'g'rimi? 16 ta dars 16 ta mavzu import qilishga tayyor turibdi. Import qilishga tayyor, ko'chirishga tayyor turibdi. Xo'p. Tekshirib olganlaringizdan keyin pastda import qilish tugmasi bor, mana. Import qilish. Xo'sh. Mana bu yerda import qilish muvaffaqiyatli yakunlandi deyapti. Demak, import qilish yakunlandi. Mavzular o'zi bizda kundalik komimizga paydo bo'ldi degan. Rejalashtirishga qaytish degan tugmamiz bor. Demak, shuni bosadigan bo'lsak, qaytib yana biz darslarimizni ko'rsak bo'ladi. Mana 9-B sinf informatika. Mana bu mavzular.